qiyomatdan qo'rqinglar. Yo Alloh deymiz u, vujudda titroq. Qalblarni og'ritib kelmoqda qiynoq. Ko'zlar ochiq lekin ko'rmaydi bir zum. G'amga botish o'rniga yuribmiz quvdoq. Sotib yuribdilar Alloh nomini. Jigarlar bir-birin ichsa qonini. Otalar pul uchun qizlarini sotsa. Yigitlar xumorga tushdi. Sahnada ovozsiz zog'lar sayrasi. Sharmanda ishlarga dillar yayrasi. Onalar pul darroq o'g'ilni suysa. Aka-uka bir-biriga tushin qayrasi. Sabrni unutib qo'ysalar yora. Ayol degan erini yursa-yi aldab. Yetimlar kun emas. Soatlar ortsa. Yosh qizlar husnini qo'ysalar nag'la. Haqiqat bo'lmasa, bola bor joyda puli ko'p o'zicha chiqarsa qoida. Vatandosh do'stlarni qullardek sotsak, islom ahlidanman deyish ne foyda? Likey.